Bitta bola mana yozibdi, mana bitta tuxumim katta, bittasi kichkina. Yana shunga o'xshagan bitta savol bor, bittasi tepada, bittasi pastda degan. Yana bitta savol bor, manda bittasida chuvalchangi bor deydi katta. Yana bitta bola so'rayapti, manda doim deydi, chopaman desam qattim pastga tortib og'riydi degan savollar. Men bu savollarni hammasini bitta qilib o'sha javob bermoqchiman. Birinchidan o'sha yaroq kasalliklari deb aytamiz. Endi o'zi normada shunaqa bo'ladiki, ba'zi holatda bitta tuxum sal kattaroq, bitta sal kichikroq bo'lishi mumkin, lekin umuman ikkalovini olganda har bittasi 16 kubdan katta bo'lishi kerak hajmi birinchidan. Voyaga yetgan erkaklarda. Ikkinchidan tuxumda hech qanaqa og'riqlar bo'lishi kerak emas. Ushaganingizda ham yon atrofida ham unaqa chuvalchangga o'xshagan narsa bo'lishi kerak emas. Ko'pincha chuvalchang deyotgan o'sha narsa varikatsiyli kasalligi bo'ladi. Varikatsiyli kasalligi ham ba'zi holatda yomon asoratlarga olib kelishi mumkin. Uni o'z vaqtida o'sha ultratovushda ko'rib, diagnostika qildirib, masalan, uni oldini olinadigan bo'lsa yaxshi bo'ladi. Undan keyin mana bittasi past, bittasi yuqorida deyiladi. Ba'zi birda shunaqa holatlar bor, o'sha kriptarxizm holati bo'ladi. Bu istinik kriptarxizm deymiz, ba'zida tuxum har qatta yuqorida yoki paxovi kanalda ichida bo'ladi, tushmagan bo'ladi. Bu yaxshi holat emas. Buni balog'at yetish davridan oldin, ayniqsa o'zi 6 yoshgacha uzog'i deb aytamiz, tushirib yuborish kerak edi. Agarda shu teparoq holatda qolib ketgan tuxum bo'ladigan bo'lsa, yosh katta bo'lgan sari badanni temperaturasi yuqoriroq bo'ladi, yuqoriroq qismida tuxum ishlash faoliyati pastroq bo'ladi, u kichirayib yuqori holatda qolib ketishi mumkin. Bunisi pastda o'sha kattaroq holatda qolib ketishi mumkin. Buni tezroq o'sha doktorga ko'rinish kerak. Agarda ikki xil holat bor, istinik deymiz, rost qism kriptarxizm bo'lishi mumkin yoki yolg'onda qism kriptarxizm, uyaqqa buyaqqa yuruvchi kriptarxizm bo'lishi mumkin. Ba'zilarda normal funksional holatda shunaqa tuxum ham yuqori joylashgan bo'lishi mumkin. Yana shunaqa holat bo'lishi mumkinki, shunaqa ko'p genetik kasalliklar bor. Ba'zi holatda travmadan o'sha bilmay qolamiz, futbol o'ynab yo boshqa qildirib, bolalik kichkinalik paytimizdan birov tepforat boshqa qildiradi, uning ichiga qon yig'ilishi bor, gematoma bo'lishi bor yoki ba'zi bir operatsiyalardan keyin o'tda suv yig'ilishi bor, o'sha limfa to'qimalari kasalliklari bor, o'sha yerda muammo beradigan o'sha gidratsiyali deb aytamiz, spermatotsiyali deb aytamiz. Shunaqa ko'p narsalar borki, o'sha tuxumi bittasini katta, bittasini kichkina qildirib qo'yadi. Yaxshisi buna qolda o'sha ultratovushdan bitta ko'rsatib yuborish kerak. O'sha yaxshisi differensial diagnostika uchun, ya'ni u normal holatmi yoki muammoli holatmi. Agar men hozir aytsamki, bitta tuxumi tepasi teparoqda turishi, ikkinchisi pastroqda turishi yoki bittasi kichikroq, bittasi kattaroq bo'lishi normal holat deydigan bo'lsam, o'sha muammoli bola ham ha doktor aytdi-ku normallik holat ekan deb muammoga olib kelish mumkin. Nimaga desa, men juda ko'p o'sha bemor ko'rganda ko'raman, kam emas bunaqa holat. Yaqinda ham mana bitta shunaqa holatni shohidi bo'ldim. Bola uylangandan keyin kelyapti, o'sha bitta tuxumi juda kichkina, bitta tuxumi katta. Nimaga bunaqa desa, men deydi adabiyotda o'qiganman, o'sha bir tuxum katta, bitta tuxum kichkina normal holatda bo'lishi kerak deb. Har qatta mumkin shunaqa bo'lishi, 0.1, 0.2 ga masalan kam bo'lishi mumkin yoki 1 millilitrga kam, kichikroq bo'lishi mumkin. Normal holatda ikkalovi bo'lsa simmetrik holatda, bir xil holatda turish kerak. Ba'zi bir holatlarda shunaqa holat bo'lishi mumkin, normadan deb aytilgan. Bu bola kichkina tuxumini ham mana o'sha o'qidim, internetda shu yaxshi ekan, to'g'ri narsa ekan deb men ko'rsatmagandim men dedi. Vaholanki bolani o'zida o'sha semizlik bor, gipogonadizm bor, o'sha o'z vaqtida qaralmagan, o'z vaqtida yordam berilmagan, o'sha bolanda ko'kraklari katta bo'lib ketib qolgan, o'sha testosteron bo'lmagani uchun o'sha limfomastiya deymiz, ginekomastiya deymiz, shunaqa narsalar hosil bo'lgan. Shuning uchun tuxumni holatini birinchi bo'lib ota-onaga aytaman, bolani tug'ilgandan keyin qaranglar, birinchi bo'lib tushganmi yo'qmi, yaroqni ichidami yo'qmi. Agar ko'tarilib yurgan bo'lsa, tushayotgan bo'lsa, uni demak olib borish kerak, o'z vaqtida 2 yoshgacha operatsiya qildirib olgan eng yaxshi bo'ladi. Juda bo'lmasa 6 yoshgacha keyingi qilingan operatsiyalardan samara kam, keyin bepush o'sha bolada jinsiy zaiflik, har xil o'zgarishlar hosil bo'ladi. Endi
o'sha tuxumni ustidagi chuvalchang to'g'risida yoki o'sha tuxumda og'riq bo'ladigan bo'lsa, keyin ustilarida har xil narsalar bo'ladigan bo'lsa, mana seminoma kasalliklarimiz bor, bu rak tuxumi, o'sha raki deb aytamiz. O'g'il bolalar ko'pincha bilmay qoladi, boshqa qildirmay qoladi, simillab og'riq paydo bo'lib qoladi. Shu simirlab og'riq qolsa o'tib qolar deydi. Bittasi maslahatni analgin ichgan, boshqa qilgan, keyin o'sha katta bo'lib uni o'zi olib tashlash kerak bo'ladigan holatda keladi. Keyin biz darrov uni urug'ini chiqarib olib, yaxlatib, operatsiya qildirib, tuxumni oldirib tashlashga majbur bo'lamiz. Bu narsalarni kech bo'lib ketib qolishi nimaga olib keladi? Butun organizmga tarqab ketishi, metastaz degan narsalar bor, boshqalar bor. Shuning uchun tuxumni degan o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, uni hech ham uspokoyitsa qilish kerak emas. Ota-onami o'zimi ultratovushda eng osoni ultratovush tekshiruvdan o'tish kerak. O'tta demak boshlanuvchi qanaqadir o'simta bo'ladigan bo'lsa yoki harqatda o'tta kriptarxizm holati bo'lsa, varikatseli bo'lsa yoki gidratseli. Mana ba'zi bir holatda bilamizki, varikatseli operatsiyasi qilinadi. Bolalarga mana armiyaga ketayotganda, boshqa qotganda ko'ruvda doktor o'shaganda ko'rib qoladi, hali boy chuvalchangni ko'rib qoldi, bora operatsiya qildirgin deydi. Shu operatsiya qilishadi. Operatsiya bo'lgandan keyin bolani tuxumida shish paydo bo'ladi, katta bo'la boshlaydi. O'sha paytda masalan doktorga ko'rsatganda ba'zi holatda o'tib ketadi deyshadi yoki ishtama qilmaydi deydiki yoki bormaydi, ko'rsatmaydi, e'tibor bermaydi chunki ani qon tomiri yo'q, boshqa yo'q. Yuraveradi. Mana bu nima degani? O'sha ko'pincha varikatseli operatsiyasi paytida uni atilapamiz, doktor ko'rmaydi. Hozir mikrokirurgik ligirovaniya deymiz, chunki katta mikroskop tagida qilinadigan bo'lsa, biz yonida turgan limfa to'qimalarini ko'ramiz. O'sha limfa to'qimalariniga tegmasdan faqat o'sha qon tomir venachalari boylanadi, ligirovaniya qilinadi bu narsa. Arteriyalar, limfa to'qimalar ajratib tashlanadi. Endi ba'zida o'sha limfa to'qimalari boylanib qo'yiladigan bo'lsa, nimaga qon tomirga qo'shib ana shu holatda tuxumda o'sha gidratseli holati paydo bo'ladi, ya'ni tuxum ichiga suyuqlik yig'iladi. Ana bu suyuqlik yig'ilishi endi o'zi yaxshi holat emas. Gidratseli to'g'risidan aytib o'tishim kerak. Bilasizmi, tuxumni ustida 7 ta pardachasi bor, oqsil pardachasi bor. Shu pardachalarni agar soddaroq qilib aytadigan bo'lsa, funksiyasi nima desa, buni termoregulyatsiyasi, tuxumni termoregulyatsiyasiga javob beradi. Agar uni ichiga havo kirib qoladigan bo'lsa, termoregulyatsiya buziladi. Demak, o'sha fermentogenez, o'ta testosteron ishlab chiqarish buziladi. Shuning uchun gidratseli bo'ladigan bo'lsa ham buni uzoq saqlab yurish kerak emas, ishtama qilmaydi emas, uni o'sha doktor ko'rib tezroq hal qilish kerak. Agarda harqatda temperaturasini o'zgarishiga olib kelayotgan bo'lsa, muammo chaqirayotgan bo'lsa, u gidratseliyni ham o'sha operatsiyasi bor, uni qiyin operatsiyalar emas, buni yengil, tez bo'ladigan operatsiyalar, o'sha operatsiya qildirib, oldirib tashlagan yaxshi bo'ladi. Eng nimasi maslahatim, har qanaqa bolalar o'sha balog'atga yetish davrida ba'bir bitta uylanishdan oldin haligi ertaga to'y degan kun emas, bir o'zini ko'rsatishdan o'tkazib qo'ysa, agar bitta hamta shubha ko'rinayotgan bo'lsa, nur ustiga alo nur bo'ladi. Assalomu alaykum doktor, mening ismim Abror. Yoshim 20 da. Men tug'ilganimdan buyon tuxum bezi 2 ta mart 1 dona. Bu masala anchadan buyon qiynayapti. Bitta tuxum bezi bilan ham farzand ko'rish mumkinmi yoki davolash kerakmi? Iltimos, shu savolimga javob bersangiz, oldindan rahmat. Abrorjon o'zi monarxizm deymiz, tug'ma bitta tuxumdan ham tug'iladigan bolalar ham bo'ladi. Endi o'sha ko'pincha bu holatlarda albatta muammo to'g'risida gapirishadi. Men juda ko'p holatni bilaman. Bitta tuxumdan ham bemalol ota bo'lgan, bemalol jinsiy hayotda yashagan bolalarni ko'pincha o'sha bitta tuxum o'zi 30 grammgacha 30 millilitrgacha o'sha katta bo'lishi mumkin. Undan ham kattalarini ko'rganmiz. Ko'p holatlarda bitta tuxum o'zi bemalol o'sha ikkinchi tuxumni ham kompensirovat qilishi mumkin. Endi naboda endi keling boshqa holatini ko'raylikki, misol uchun o'sha monarxizm bo'lmaganda bu yerda ikkinchi tuxum qattadir qorin ichida, bo'shlig'ida yoki pahlaviy kanali ichida qolib ketgan bo'lishi mumkin. Uni baribir ko'rish kerak, tekshirish kerak. Agar qolib ketgan bo'lsa, uni topib operatsiya olib tashlash kerak, chunki u qolib ketgan tuxum keyinchalik o'sha yomon o'simtaga aylanib ketishi mumkin, o'sha malignizatsiya deymiz, shunaqa protsessga aylanib ketishi mumkin, grubiy aytadigan bo'lsak, qoparo rakka aylanib ketishi mumkin. Shuning uchun uni topish kerak, olib tashlash kerak. Bu birinchisi. Ikkinchisi shunaqa mikronutrientlar bo'ladi, ularni qabul qilishni masalan maslahat beramiz. Agarda
bitta tuxum bo'ladigan bo'lsa, o'sha mikronutrientlar ular shu spermatogenezni yaxshi qilishda, tuxumning ish faoliyatini o'sha kuchaytirib berishda, booster deymiz-a, boosting deb aytiladi. O'sha ishini yaxshilab berishda, kuchaytirib berishda katta o'sha yordam bo'ladi. Sizda o'sha bitta urug' bo'ladi, tuxum bo'ladigan bo'lsa, men birinchidan ko'rikka kelib bitta ko'rinishi maslahat berardim. Agar kompensirit qotgan bo'lsa, urug' ko'rinadi. Sizga o'sha booster yoki bitta qanaqadir narsalar maslahat beriladi, shuni ichib yurishingiz mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasam o'sha muammo bo'ladigan bo'lsa, kichkina bo'ladigan bo'lsa, o'sha yoki o'tta betta ikkinchisi qolib ketgan bo'lsa, uni topilib olib tashlashni maslahat beriladi. Agar hamma narsa yaxshi bo'ladigan bo'lsa, bir o'zi kompensirit qilib turgan bo'lsa, ikkinchisi hech qayerda qolib ketmagan tug'ma haqiqatda monarxizm bo'ladigan bo'lsa, sizga o'sha masalan baxt saodat tilab qolamiz, boshqa hech qanday narsa maslahat bermaymiz. Mana gapim oxirida aytmoqchimanki, gapim yoqqan bo'lsa, esingizdan chiqmanglar o'sha like bosib qo'yishi va qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yishi. Ko'pchiliklar mana xabarim bor, o'sha ko'rishayotganda o'sha a'zo bo'lmasdan ko'rishar ekan, o'sha a'zo bo'ladigan bo'lsangiz, hamma yangiliklarimiz sizga yetib borib turadi, birinchi bo'lib o'sha yangiliklardan xabardor bo'lib turasiz. Yana kelgusi safar ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar.